Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlühü. Emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtüh. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in sıratı genişliğinde kendi dersimizi başlayalım. Kureyş'in adetine göre yangi chaqaloq tug'ilsa, bu chaqaloqlarni emizishlik uchun sahroga berib yuboradigan odati bor. Quraysh qabilasi mana shunday odati bor. Birinchidan, Makka haj qilinadigan joy. Xilma-xil odamlar keladi. Keladida har xil lahja, har xil sheva egalari bir necha oylar, bir necha yillab hozirgi daqa qolib ketishadi. Hozir mana hali umraga bor, haj qilib kelayotganlar bor. Hajdan keyin qolib ketib bir 10 xil bahona bilan qolib ketayotganlar bor. Xuddi shunga o'xshagandek, Makkaga haj qilgani kelgan kishilar bir necha vaqt, bir qancha vaqt qolib ketishadi. Tabiiy, har xil lahja, har xil sheva egalarini ta'siri ostida ulug'aygan bolalar ham sof arabiy tilini esdan chiqarib qo'yadi. Shuning uchun agar sahroga berib yuborsa, bitta qabila bilan turadi, sof badiy, fusho deyiladi mana. Badiy tilida, arab tilini sof tilida gapirishadi. Shu bilan to tili mustahkam o'rnashib olguncha sof tilga, boshqa qabilaga aralashmaydi-da, o'sha yurtda, o'sha qabilada yashaydi. Demak, birinchi sababi tili sof arab tiligicha qolishligi kerak. Har xil shevalar aralashmasligi kerak. Ikkinchidan, shaharda ulg'aygan bolalar sahroda ulg'aygan bolalarga qaraganda muloyimroq, yumshoqroq, nozikroq bo'ladi. Ammo sahroning sharoiti og'ir, sahroda yashashlik tabiiylikka yaqin. Shuning uchun ana shu joyda yashagan odam, bola, ulg'aygan bola jismonan baquvvat bo'lib yetishadi. Uchinchidan, Makkaga haj qilgan har xil odamlar kelar ekan, albatta ulardan har xil kasalliklar ham keladi. Makkaning havosi, sahroning havosidan farqi bor. Sahroning havosi toza. Shuning uchun sahroda yashagan odamlar kamdan-kam kasal bo'ladi. Shu va boshqa sabablarga ko'ra arablar, xususan Quraysh qabilasi farzandlarini emizishlik uchun sahroga berib yuboradi. Mana shu emizgan olib ketadigan odamlar, mana aytdik, sahroiy arablar bo'lardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tug'ilishgan paytlarida Banu Sa'dni Bakir qabilasidan bo'lgan emizishlik uchun bolalarni olib ketgan ayollar Makka'ga kelishdi. Ularning orasida Halima ismli ayol ham bor edi. Banu Sa'd ibn Bakir qabilasiga qurg'oqchilik etgan, nohatda bir ekin tikinlari o'lgan, hayvonlari ozigan, arvaga mana shunday qiyin ahvolatda edi ular. Halima aytadi, faqirligimizdan deydi. O'zimni bitta emizikli bolam bor edi, shunga ham sutim yetmasin deydi. Endi nima uchun ikkinchisini oladi desa, ana shu bolani olsa, ota-onasidan bir muruvvat ko'rishlik maqsadida rizq talabida kelishadi. Ammo ana shu bolani emizishlik uchun olayotgan ayollar bolani faloncha narxga emizib beraman deb baholashilmasdi. Baholashmasdi. Chunki qanday qilib ayol kishi o'zini sutini sotadi? Bu ayb hisoblanadi. Urf, odat ana shu 2 yillik emizishlik muddati nihoyasiga yetgandan keyin bolani qaytarib ota-onasiga olib kelsa, otasi bir ikrom hadiya tariqasida bir mablag' beradi. Shuning uchun olinayotgan bolani otasi boy bo'lishligiga bu ayollar haris bo'ladi. Chunki puldorroq odamni bolasini olsa, sog'va salomi ham balatroq bo'ladi. Halima Sa'diya kelayotgan mana shu ayollar jamoasi kelar ekan, Halimaga qarab turib, "Ey Halima, tezroq yuring, bizni kech qoldirib yubordingiz" deb ma'lumot qilishadi. Halima mingan eshak nihoyatda bir qaraligidan, quvvatsizligidan, ochligidan nihoyatda bir zo'rg'a yurib kelardi. Har qancha turtib shoshiltirmasin, iloji bo'lmasdi, sekin kelardi. Mana shu sababga ko'ra Halima Makkaga hamma ayollardan kech qolib keldi. Ayollar Halimadan avval kelib, ana shu chaqaloqlarni istagan paytda Omina o'zi farzandi Muhammad sollallohu alayhi vasallamni ularga ro'baro qilganda kim zurriyotidan Abdul Muttolibdi. Annasi nasab balat ekan. Otasi kim? Otasi o'tgan. Endi otasi yo'q bo'lsa, bu yetimga biz parvarish qilsak, uni onasi yo'q, bobosi qanchalik bizga bir muruvvat qila olardi? Hech qachon otasi yo'q, onasi yoki bobosi otasi haris bo'lgandek farzandiga haris bo'lmaydi. Hamma
enegalar rad qilishdi. Rahmatan lil alamin bo'lib kelgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamni hech kim olmayapti. Hammasi bitta-bittadan bolani oldi, Halima kech qolib keldi, istodi bola topolmadi. Omina Halimaga payg'ambarimizni ro'baro qilganida otasi yo'qligini bilgandan keyin u ham olishidan boshladi. Chunki o'zi rizq deb kelgan ular. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek zot hech kim olmayapti. Shunda Makkaning tashqarisiga chiqqanidan keyin Halima eriga men bilan kelgan hamma hamrohlarim bittadan bolani olib ketsa, men quruq qaytaman. Eri aytdi, mayli olaveraylik, shoyat Alloh ana shu bola tufayli bizga barakat bersin. Halima qaytib bordi, Omiyaning qo'lidan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni oldi. Olishligi bilan barakatlar zohir bo'la boshladi. Olishligi bilan Halimaning ko'kragiga sut to'lganligini sezdi. Sodir bo'lgan barakatlardan bir yana bittasi eshagida ko'rindi. Kelayotganda zo'rg'a qadam bosib kelgan. Jamoani orqada qolishiga sabab bo'layotgan kechiktirayotgan eshak endi hammadan o'zib keta olgan bo'lib qoldi. Halima harcha buni sekinlashishiga urinmasin, iloji bo'lmasin. Shunda hamrohlari ey Halima, bu kelayotganimizni minib kelgan eshagimizni ushib, nima bo'ldi bunga deb. Bilmayman, hayronman deb Alloh taoloni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatgan ikrom izzat edi. Bitta bolasini emizib to'ldira olmayotgan Halima endi ikkala bolani ham emizib to'ldira olgan bo'ldi. Mana aytdik, Banu Sa'd yerlariga qo'rg'oshli yetib, nihoyatda bir faqrlik, qiyin ahvolda yashayotgan bo'ladilar. Halimaning uyida qari sut bermay qo'ygan bir urg'oqchi tuyasi bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelishi bilan semirishni boshlaydi. Yelini sutga to'ladi. Hamma bundan hayron bo'ladi. Halimaning qo'ylari semirishni boshlaydi. Ular ham sutga to'ladi. Odamlar ko'rib hayron bo'ladi. Hammaning qo'ylari oriq, soriq, qiynalgan. Halimaning qo'ylari ham, tuyalari ham semiz, sutga to'layapti. Ana shu qo'ylarni haydab ketadigan cho'ponlarga boshqa kishilar aytardi, "Ey, Halimaning qo'ylari qayerda yuribdi? O'shaga boqish kerak senlar ham. Qara qo'ylarni semirganini." Bizga cho'pon aytardi, "O'shada boqyapmiz biz ham, lekin foydasi bo'lmayapti." Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tufayli Halimaning uyiga kelgan barakot edi. Shuning uchun birodarlar, bizi tijoratimiz ravon yurayotgan bo'lsa, hamma yog'imiz besh bo'layotgan bo'lsa, qaysi farzandimiz tufayli ekanligini bila olmaymiz buni. Halimani eshagi kech qolib kelganida hamma boylarni bolalarini ayollar olib bo'lgan edi. Halima albatta xafa bo'lgan bo'lsa kerak. Shu eshagi baxvatro bo'lganida, birinchi kelganida ehtimol men ham boyda bolasini olardim degan. Ya'ni mana shu eshagini orqada qolganligini o'ziga zarar deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Hozir shunday odamlarga o'xshadi. Lekin alal oqibat nima bo'ldi? Foydasiga bo'lib chiqdimi? Asa antakrohu sha'an va huwa khayrun lakum deydi Alloh taolo. Hayotingizda bir ish sodir bo'ladi, sizlarga yoqmaydi. Hayotingizda bir ish sodir bo'ladi, sizlarga yoqadi. Ehtimol orqasida ziyoni bor qoldi. Kim biladi buni? Bir ishni yomon ko'rasizlar deydi Alloh taolo. Orqasida yaxshilik bor. Bir ishni yaxshi ko'rasizlar, yaxshi ham shuna bo'lgan desiz, orqasida ziyoni bor. Sizlar bilmaysizlar buni foyda ziyoni, Alloh biladi deydi. Xuddi mana shu o'ringa payg'ambarlarning tarixiga murojaat qilsak, Musa alayhissalom Xizr alayhissalomdan uchrashdi. Sizga berilgan ilmdan menga ham o'rgating dedi, o'rgataman, faqat nima uchun qilganligimni bir ish qilsam so'ramaysiz dedi. Xullas mana mashhur qissa, kemani teshib qo'ydi. Kema ahli çok şey yakın bo'ldi, zo'r bozor nariga sohilga yetib olishdi. Bu kema miskin odamlardiki edi, tirishchiligi shu kemasi bilan. Kemani tali teshib qo'ygandan keyin kemachiga chiqindi bu. Rasbotmi bu? O'sha kemachi aytgan bo'lsa kerak. Chataq bo'ldi-da, mana shu teshib qo'ygani. Shu chiqindi o'rniga falon ishimni qilib olardim desa kerak, bizda bo'ladi shu narsa. Keyinchalik Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga bu qilgan ishlarining sababini aytib berganda aytdiki, men kemani teshib qo'ydim. Sababi nariga sohilni podshohi kelgan kemalarni hammasini tortib qo'yapti uni. Aybli ekanligini ko'rgandan keyin podshoh deb qo'ydi unga dedi. Demak, mana shu teshilganligi foyda bo'lib chiqdimi oqibatda? Shuning uchun mashg'ulotga bora olmagan bo'lsangiz, baloni zotilib ketib o'sha yerdan qolib qolgan bo'lsangiz, hamda ayting Alloh ehtimol bir balodan saqladi. Bir yopamadiz homiydi, bir yaxshilik bor. Bir uylamadiz, bir chiqaramadiz qizingizga. Ehtimol bir yaxshilik bor. Yaxshilab eshitib turaylik. Yaxshilab eshitib turaylik.
Biz iymonni 7 ta shart, iymonni 7 ta rukniga shartli iymon keltirganmiz. Allohga, farishtalarga, ha? Shundan bittasi yaxshiligi ham yomonligi ham Allohdan. Quyidagi Imom Termiziyning sahihlarida keltirilgan hadisga quloq solamiz. Hozir bu mavzudan chiqish emas. Nabiy sollallohu alayhi vasallam senga yozilgan narsa adashib boshqa birovga o'tib qolmaydi. Birovga yozilgan yaxshilik yoki biror narsa adashib senga kelib qolmaydi. Shunga iymon keltirib olmaguningcha Uhud tog'idagi oltinni sadaqa qilayotgan bo'lsang ham sen jahannam ahlidansan deydi. Nima degani? Sizning peshingizga yozgan narsa albatta keladi, xotirjam bo'ling degan. Birovga yozilgan narsa adashib sizga kelib qolmaydi, xotirjam bo'ling. Ertaga kredit bo'lar ekan, ertaga manaqa bo'lar ekan, siz siqilmang degan. Peshingizga yozgan ish bor. Undan oshig'an bo'lmaydi, kamon bo'lmaydi. Shunga iymoningiz agar zaif bo'lsa, shunga ishonmasdan turib, u 5 mahal namoz o'qib juma o'qish emas masala ishdir. Uhud tog'idagi oltinni kim sadaqa qila oladi oramizda? Lekin shunchalik ulug' ibodatni qilib turib, Uhud tog'idagi oltinni sadaqa qilib, boshingizga keladigan yaxshilik, yomonlik Allohdan ekanligiga shubhangiz bo'lsa, jahannam ahlidan deyaptilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Eshigi kech qolganda ham xafa bo'lgan bo'lsa kerak, xafa qoldi. Oqibati nima bo'ldi? Uchinchi mo'min odamning boshiga qanaqa kun kelar ekan, albatta uchun yaxshi, rozi bo'lib qabul qilishni kerak. Sog'ib ketamiz deb shuni bitta yaxshilik bor. Ish yurishmasin, shuni bitta yaxshilik bor. Faqirmisiz, demak bitta yaxshilik bor. Ehtimol o'sha davlatni berib qo'ysa, ko'tara olmay qolasiz siz. Haqiqatdan deymiz, ertaga chiqib qilayotgan ishimiz undan teskari bo'ladi. Bu degani yotib olish kerak, Alloh aytgani bo'ladi degani emas. Inson rizqining sababini salomatchiligini sababini hamma mehnatni qilib qo'yib turib, natijasiga kelganda endi bu yoqqa Allohdan deydi. Biz qo'limizdan kelgan ishni qildik, natija Allohdan. Kelishdiga? Demak, issiq bo'lib kelsa ham nimalaylik? Chunki issiq bo'lib ketdi, doktordik, issiq ketdi, grip bo'lib ketdi, chang bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi. Alloh taolo bir hafta sovuqni beruvdi, endi ko'mir tugab qoldi, sovuq bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi. Innal insana li robbihi lakanud va innahu ala zalika inson parvardigorni bergan ne'matlariga nonjur yana o'zi guvoh bo'lgan boradi ham bo'yda davom etkizadi. Xo'p, darsimizga qaytamiz. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 2 yoshgacha Halima Sa'diyani uyida bo'ldi. Halima aytadi Nabiy sollallohu alayhi vasallam haqida u Zot sollallohu alayhi vasallam boshqa bolalardagi ulug' emadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 2 yoshga kirganida xuddi 6 yoshga kirgandek ko'rinardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sog'lom va baquvvat bo'ldi. 2 yoshga kirganida birodarlar ravon so'zlari. Sof o'zini arab tilida ravon so'zlari. Odatda 2 yil emizilgandan keyin bolalarni onalariga, otalariga qaytarib oblari berilardi. Kim endi agar yana berib yuborishni xohlasa qaytarib berib yuborardi. Kim olib qolishni xohlasa olib qolardi. Ominani undan Muhammad rasulullohdan boshqa farzandi yo'q bo'lganligi uchun olib qolishligini aytdi. Lekin Halima 2 yildan beri ko'rayotgan barakadan ajragisi kelmasdan endi qaytarib beravering. Yaxshi o'sayapti. Ana bo'lsa ham bizning havo toza, Makkada kasallik xullas ming xil davo bilan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam onasini rozi qilib, Nabiy sollallohu alayhi vasallam olib ketdi. Olib borib bir qancha vaqt o'tishligi bilan ko'krak yorishli voqeasi sodir bo'ldi. Bu shundayki, kunlarning birida Halimani o'zini o'g'li shoshganicha keldida, Qurayshlik ukanmi ikkita odam kelib qornini yorib qo'ydi dedi. Halima bilan eri shoshganicha Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga borganda Uzoq sollallohu alayhi vasallam qo'rqqan holatda, ranglari o'zgargan holatda turardilar. Senga nima bo'ldi so'raganida Nabiy sollallohu alayhi vasallam javob beradilarki, oldimga oq kiyim kiygan ikki kishi kelib, menga yerga yotqizdilar. Meni yerga yotqizdilar. So'ngra ko'kragimni yorib, yuragimni chiqardilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytadilar, ana shu davr haqida mening oldimga ikki farishta kelib, ko'kragimni yorib, yuragimni chiqardilar. Uni oltin jomga to'ldirilgan zamzam suvi bilan yuvdilar. Yuragimdan qora alaqani, lahta qonni chiqarib tashlab, bu kifarishda bu sizdagi shaytonning ulushi edi dedilar. So'ngra qalbimni hikmat bilan to'ldirib, qalb yuragimni joyiga qo'yib tikib qo'ydilar.
sahih hadislarda keladi, Nabi sallallohu alayhi vasallamni ana shu paytda ko'hriga ochib qaralganda tikilganiga alomatlari bor edi. Nabi sallallohu alayhi vasallam Alloh subhanahu va taolo yoshligidan o'zi bir ma'sum qilib saqlagan edi. Shaytonni Nabi sallallohu alayhi vasallamdagi ulushi mana shu bilan yo'q bo'ldi. Endi bu bilan demak insonning yuragini yorib turib shu qonni chiqarib olsa shaytonni yomonligidan omon qolar ekan degan gap bo'lmasin. Bu payg'ambarimizga xos bo'lgan narsa. Halima bu bo'lgan ishdan xavotirga tushib eriga bu bolani sog'ligida olib beraylik onasiga. Xabar berishdi. Omina nima bo'ldi? Qaytarib kelsinlar dedi. Ya'ni omon, sog' bo'lib, mana qaytarib oling dedi. Yo, aytinglar. Olib ketayotganda juda bir xaris bo'lib ketgan dedilar. Ular bu ko'hra yorishi voqeasini aytib berishdi. Omina jinlar bir yomonlik kesishdan qo'rqdilarmi dedi. Ular ha deganda yo'q. Allohga qasam bu bolam yomonlik yetmaydi jinlardan. Chunki men homilada bo'lib turgan paytimda tushimda menga nido qiluvchi yagona bo'lgan Allohdan har qanday hasadgo'yning yomonligidan unga panoh berishini so'rayman deb o'rgatgan edi. Mana shunday deganman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday qilib onasining oldiga qaytib keldi. Nabi sollallohu alayhi vasallam 6 yoshga kelganida onasi Nabi sollallohu alayhi vasallamni Yasribga olib bordi. Yasrib Omina o'zining vatani, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning tog'alarini yeri, Banu Najjor qabilasiga bordi. Ular bilan birga Ummu Ayman, Ominaga xizmat qiladigan ayol ham bor edi. Madinadan ziyorat qilib qaytib kelar ekan, otasining qabrini Madinadan taxminan 150 km tashqariga chiqilgandan keyin Abvo degan joyda Omina qattiq kasal bo'lib shu yerda vafot etdi. Uni Ummu Ayman ko'mdi va Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni Makkaga olib keldi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 6 ga kirganda ham otasidan ham onasidan ayrilib yetim bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bobosi Abdul Muttolib o'zini kafilligiga oldi. Albatta payg'ambarimiz oliy nasabli hasib kishilardan edi, lekin faqir edi. Abdul Muttolib o'zi ham boy emas edi. Chunki Ka'bani xizmati, hojilarni oziq-ovqat bilan, suv bilan ta'minlash Abdul Muttolibning vazifasi bo'lganligi uchun bor pulini mana shu saxovatga karimga sarflash uchun faqir edi ular. Abdul Muttolibning oldida payg'ambarimiz 2 yil o'tirdi. 8 ga kirganda bobosi Abdul Muttolib ham o'tdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ota degan so'zni gapirmaganlar. Onasini mehriga to'ymagan. Bobosini qo'lida qoldi. Abdul Muttolib Qurayshning yakka oqsoqoli edi. Uni Ka'batullohning oldiga solingan joy bor. Abdul Muttolibdan boshqa hech kim unga o'tirmasdi. Boshqa farzandlari chiqib, Ka'bani oldiga kelib, tikka turishardi. Otasi kelib, to'shagiga o'tirmagunicha. O'tirgandan keyin har kim joyiga o'tirardi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 6 yashar, 7 yashar bola yugurib kelib, bobosini to'shagiga o'tirib olsa, amakilar turuningdan tur. Bobangni joyidan tur deganida Abdul Muttolib aytardiki, bu balani tep qo'yinglar dedi. Allohga qasam bu bolamda büyük bir iş vardı. Yoshligidan, bobosidan ve amakilardan hurmat ko'rib katta bo'lgan bola o'ziga qanday bir chertimagan, so'kmagan, hurmat bilan katta qilgan. Endi bizni olaylik. Bas. Qo'yda hayda. Ketdi. Piyonasini yirtib qo'ysa, so'kadi. Kiyimini yirtib kelsa, so'kadi. Uxlamasa hozir ishga qizib boraman itni bolasi deydi. Bu ona shu 2-ga 3-ga kirgan bolasini uxlatishligi onaning ishi emasmidi? Yalinadimi, yolvaradimi, hikoya aytib beradimi, Qur'on o'qib beradimi? Shu onaning ishimidi, o'zining ishini bu ena bolani go'shini kesishlik bilan to'yg'izib qo'yadi. O'zining go'shini o'zi yegizib qo'yadi. Uni to'g'ri kim bilmaydi, uni yopadi ekan. Keyin qo'rqoq. Onasini so'ysa ham, otasini so'ysa ham, bunaqa ruhi yo'q bola innamay turaveradi. So'ysa so'kilib qolamiz deydi yana. Farzandlarni onalari tarbiya qiladi, yaxshilab bilib olaydi shu narsa. Zubayr ibn Avvomdek, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning havorisi bo'lgan kishini Sofiya bint Abdul Muttolib onasi tarbiya qilgan bo'ladi. Ayollarimizga qarab turib, farzandlarimizni kim bo'lishini ko'rib qo'yaveraylik. Siz ko'chan odamisiz. Siz o'sha qonni bilan ustini ta'minoti bilan shug'ullanasiz, ruhini onasi sindiryapti.
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bobosini oldida o'tirar ekan, mana 2 yil yashadi deb aytdik. Bobosi Qurayshning oqsoqoli edi. Makkaga kelgan podshohlar, elchilar, vazirlar, kiborlar, mujohalar albatta Abdulmuttolib bilan uchrashib ketadi. Bobosini oldida o'tirib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bobosi ular bilan qanaqa muomala qilayotganligini ko'rib bo'lmaydilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yetim, kambag'al bechoralar bilan muomala qilishni biladi, chunki o'zi shunaqa edi. Endi faqat bular bilan emas, bobosi o'tirib katta toifadagi katta insonlar bilan ham qanday muomala qilish kerakligini kichkinaligini o'rgandi. Ishonavoringlar, 6-ga kirgan, 7-ga kirgan bolalarni kalasi ishlaydigan bo'lib qolgan o'sha. Sizlar e'tibor bermasdan yosh bola deganlar bilan yozyapti bu narsalarni u. Er xotin o'tirib, dunyodan, hayotdan shikoyat qilib, hayotidan noroziligini bir-biriga gapirayotganda u yozyapti u. Mahallamizda kim yashayapti deb so'rang? Albatta dalaqman odam aytadi. Chunki siz er xotin gaplashayotganda shu bola, demak, yaxshi hayot, pulli hayot degan narsani olgan sizdan. Yo'q, to'g'ri aytyapman. Olyapti u. Sizga dunyodan shikoyat qilayotganingizni, g'ibat qilayotganingizni, aka-ukangizdan, xotiningizga shikoyat qilayotganingizni televizordan yozyapti u. Endi kim bo'lsin bu? Siz uni ruhini tarbiyasini shakllantirmaganingizdan keyin kim bo'lsin? E'tibor beraylik, farzand boqayotganlar. Qiyomatda javob beramiz bu narsaga. Omonat ular. Mana darslarimiz avvalida aytganmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biz uchun tug'ilib vafot qilganimizcha kim bo'lishimizdan qat'i nazar, boyimizmi, kambag'alimizmi, katta kichigimizmi, bizga ibrat deb aytyapmiz. Mana go'dakligida payg'ambarimiz qanaqa tarbiya bilan bo'lgan. O'zini sayyizligini ko'rgan, hurmatliligini ko'rgan, bobosidan o'rgangan muomalani odamlar. Biz shuna qilyapmizmi? Bugun borib yaxshi gapirib qolamiz, 5 yashar turishi o'g'limizga. 2 kun. Bizni tashqaridan biroq kelib tuzatib qo'ymaydi akalar. Abdulmuttolibning oldida payg'ambarimiz mana shunday bir tarbiyani, hurmatni, e'tiborni ko'rib katta bo'ldi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 8 yoshga kirganlarida bobosi Abdulmuttolib ham o'tdi. Mana shu yerda shunday bir mulohaza qilish kerak, ozgina bir vaqfa kerak bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam yoshligidan hayotda achchiqlarini ko'ryapti. Hayotda achchiqlarini ko'ryapti. Ya'ni ota demaganlar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Otasini bag'riga bosgan emas Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Onani mehriga olib to'yib ulgigani yo'q, 6 yoshda onasi ham ketdi. Bobosidan ajraldi. Hamma achchiqliklarni ko'ryapti payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Nima uchun? Bu ilohiy tarbiya edi birodarlar. Chunki mana shu narsalardan yaqin, eng yaqin odamlardan ajraganligi payg'ambarimizga ta'lim. Chunki otasi o'lsa, enasi o'lsa dunyoda tugadi degan emas bu. Hayotda bitta bosqichi bu. Ana shu bosqichni bosib o'tmasdan turib keyingi bosqich kelmaydi. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Alloh taolosi tarbiya qilganligi ilohiy hikmat. Alloh taolo ba'zida bir narsani berishdan avval bir narsani olar ekan. Olib turib, keyin berar ekan. Nuh payg'ambar 950 yil da'vat qildi, qavmini masxara qildi, urushdi, sabr qildi, keyin nima qildi Alloh? Kema bilan saqlab, hammadan aziz qildimi? Ibrohim alayhissalom o'tga uloqtirildi, sabr qildi. Yurtidan hijrat qildi, sabr qildi. Keyin kim bo'ldi? Halilulloh, Allohning do'sti bo'ldimi? Yoqub alayhissalom eng yaxshi ko'rgan farzandi, eng yaxshi ko'rgan farzand Yusufdan ajraldi. Sabr qildi. Yig'lab ko'zi ko'r bo'ldi. Sabr qildi. Keyin Alloh Yusufni ham, Yoqubni ko'zini ham qaytarib berdimi? Avval olib turib, Alloh keyin beryapti birodarlar. Musa payg'ambar o'zini yurtidan bitta odam o'ldirib qo'ygandan keyin qo'rqib qochib ketdi. Keyin o'zini yeriga, Misrga Kalimur Rahman bo'lib qaytdimi? Qaraylik tarixda. Alloh olib turib keyin berar ekan. Berganda xursandmiz. Rozimiz taqdirga. Ozgina olib qo'ygandachi? Iso alayhissalom onasi va o'zi ana shu fahshda, bo'xtonga tuhmatga ro'bora bo'ldi. Keyin osmon yer Allohning mo'jiza ekanligiga guvohlik ko'rdimi? Va aylanib kelib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam otasidan ayrildilar. Onasidan ayrildi, bobosidan ayrildi. Mehnat mashaqqat chekdi Makkada. Yurtidan quvildi. Makkani Alloh taolo payg'ambarimizni qo'l ostiga berdimi? Muzaffar qilishi bilan g'olib bo'lgan holda kirganida.
Men endi nima qilaman sizlarni bilasizlarmi deganida Ahun Karim ibn Ahin Karim deganda ozod qilasiz. Mana shunday mehnat mashaqqatlar, yoshligida yetimlik, mashaqqatda achchig'ini sotgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam qalbi qattiq ketish kerak edi. Lekin ilohiy hikmatida bu, tarbiya edi. Aksincha payg'ambarimizning qalbi rahm shafqat, muhabbatga to'lgan edi. Demak, insonning boshiga keladigan yaxshi yomon kun Alloh taolo beradigan bir bosqichi, xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham keladi u. Faqat unga rozi bo'lishlik kerak. Rozi bo'lishlik kerak. Ertangi kunda g'amlanib siqilmaslik kerak. Bola chaqamiz nima bo'lar kerak ertaga? Inninga nima bo'lar ekan demaslik kerak. Mehnat qiling, natijani Allohga qo'ying. Chunki Uhud tog'ida oltinni hisob qilsangiz, agar ertangi kunda g'ami bo'lsa qalbingizda, qo'rquv bo'lar ekan bo'lsa ertaga, bu iymoningizga nuqson bo'ladi. Abu Talib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qaramog'iga oldi. Abdul Muttolib vafot qilganidan keyin. Abu Talib Abdul Muttolibdan ham faqirroq kishi edi. 10 ta bolasi bor. Otasiga bolalar yordam beradi, tirishmaydi. Endi ularni qatorida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham mehnat qilishlikka yoshligidan majbur bo'lgan. Chunki bu ham bir siz bilan bizga tarbiyaki, ozgina tirishlik qilishlikka qodir bo'lib qolishligi bilan payg'ambarimiz amakisini yelkasiga o'tirgani yo'q. Ishim yurishmabda o'tirgan o'g'il bolalar bo'lsa yaxshi eshitib olsin. Albatta millionni topish shart emas, sira xorofaga tushib. O'sha nima bor? G'ish qo'yaptimi? Shu ham tirishlik. Abrodiyda mardikor ishlayapti, shu ham tirishlik. Payg'ambarimiz birodi yelkasida o'tirgan emas hech qachon. So'raylik shu savolni. Eng afzal odam qaysi? O'zini qo'lini mehnati bilan tirishligini o'tkazayotgan odam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 8 yoshga kirganidan boshlab 21 yoshigacha cho'ponlik bilan shug'ullangan. Cho'ponlik bilan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ma min nabiyyin illa va ro'al g'anam." Har bir payg'ambar qo'y boqqan. Bunda ham bir hikmat bor. Chunki hayvon bilan muomala qilgan, hayvonga bir parvarish qilgan kishining qalbida rahim shafqat, halimlik, sabr hamda boshqaruvchilik sifatlari tarbiya topadi. Hayvon bilan muomala qilgan bolalar qalbida rahim shafqat sifatlari tarbiya topadi. Ulamolar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni sahroda qo'y boqish haqida aytadilarki, hikmat haqida sahroda qo'ylarni inson yolg'iz haydab yurar ekan, yolg'iz bo'ladi. Unga olam haqida mulohaza qilish, osmonlarni, yulduzlarni, falaklarni ko'rib turib, koinot haqida fikr qilishga fursat bo'ladi. Insonni ruhiyatini poklanishiga sabab bo'ladi. Endi shaharda o'rtasida yashayotgan odamda-chi? G'ol-g'ovur, bir ishda bir harakat, voqealar, hodisalar, bu narsalar haqida fikr qilishga vaqt bo'lmaydi. Bu yerda deyarli hamma qo'y boqqan bo'lsa kerak. Toqqanmi, tolaganmi, qo'y haydab chiqqan darajangizda endi hech kim yo'q yoningizda. Fikr qilishga majbur bo'lasiz. Tog'larni ko'rasiz, osmonni ko'rasiz. Endi shaharda yurgan odamchi? Bir qarasa, yozibdi deb qo'yadi. Shunga ketdi deydi. Osmonga qarab yulduzlar ko'rdi. Voh, shunaqa yulduzlar bor ekan deb. Chunki shaharda g'olag'ovurida yashagan odamda yolg'iz qolib mulohaza qilishga imkon bo'lmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahroda qo'y boqishning hikmatlaridan bittasi mana shu edi. Subhana robbika robbil izzati ma'sifun va sallallohu alayhi va sallam va alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.